Bu dunyodagi eng qiyini nima deb so'rasalar, kutish derdim. His qilishini kutish, ko'rishini kutish. Bir kun ko'zlarining ichiga boqishni kutish. Ammo bundan ham qiyini nima bilasanmi? Umid qilish. Bo'lmasligini bila turib ham imkonsiz xayollarning orqasidan borish. Bir kun qaraydi menga. Bir kun ichimdagilarni tushunadimi deya yashash. Seni juda sevdim.